Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul? 9 million 600 ming so'm bo'libdi shu suvoy sigirimiz. Assalomu alaykum. Ko'rishgan chorva aziz obunachilari. Mana bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohidon mol bozorida o'z video syomkalarimizni olib boramiz. Bugungi bozorda sotilgan, olingan xunajin muqay novvoslar video syomkamiz. Aka, nechi pul bo'ldi jupi? Xo'p. Yemga tayyor bog'moqchilar Shobir akalar aka narxini bilmas ekan. Aka, nechi pul bo'pti? Xo'p, yana bitta bog'moqchi 11,5 million so'm bo'pti. Aka, sigir nechi pul bo'ldi? Ikkala 38 million bo'pti. Mana shved sigirimiz toza. Bo'g'oz ekan. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Mana buqani kattasi kelyapti mana. Aka, nechi pul bo'ldi? Aka, novoz nechi pul bo'ldi? Narxini aytishga kelishmadi. Nechi pul bo'ldi, aka, novoz? Akalar, tuzumizlar 15 million bo'pti. Boqma novoz. Keldi. Aka, nechi pul bo'ldi ona bola? 24 million. Bolasi novoz? 29 million bo'pti. Bolasi mana novoz, Eston paroda, oyoq qo'llari yo'g'on holatda mana. Ona shved, qirg'iz. Aka, unaqa nechi pul bo'ldi? 27,5 million bo'pti. Yetiga bo'g'oz ekan. Bozor bugungi holati zo'r. Bu mana shved buqamiz kelyapti. Zotga ham, qonga ham 100% toza ekan. Aka, nechi pul bo'ldi novoz? Allohu akbar. Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi, aka, sigir? Ha, egalari bilishmas ekan narxini. Bu kishiniki emas ekan. Hozirgi shved novvosimizni narxini aytishgisi kelmadi egalarini. Aka, nechi pul bo'ldi xunajon? Mana. Sementalicha chiqqan paroda 10 million so'm bo'ldi. Yana ikkita katta xunajonlarimiz kelishyapti. Aka, nechi puldan bo'pti bular? Xo'p, ikkitasi 45 million bo'ldi. Davlat chamasi yo ikkitadan yo to'rttadan kuraga bor. Yemga tayyor holatda. Akalar, qo'llab-quvvatlab tursan, ha, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Yana ikkita novvosimiz kelyapti, yemga tayyor. Aka, nechi pul bo'ldi jupi? Bilishmas ekan akalar Shofir aka. Xunajon nechi pul bo'ldi, aka? 9 million bo'ldi. Boqma xunajonimiz. Nechi pul bo'ldi sigir? 23 million bo'libdi mana shu. Nima deymiz endi? Ola parodami, gollandskiy chatishganmi? Aka, nechi pul bo'ldi? Xo'p, sotilmabdi. Chiroyli boqib, yemlab olib chiqishgan aka. Aka, nechi pul bo'ldi? Uzoqdan sotilmabdi, qaytibdi. Alloh bozorini bersin. Aka, nechi pul bo'ldi jupi? Bo'g'ozmi bular yo so'yganimi? Hop, qisirdi, mana so'ygan olishibdi. Bo'ldi, aka. Aka, nechi pul bo'ldi? 12 million bo'libdi. Mana yana 3 bosh novvosimiz kelyapti. Aka, jupi nechi pul bo'ldi? 27 million bo'libdi ikkita. Ikkalasi ham bittadan tuqqan shekilli, hoynahoy. Ukalar, mana yana bitta novvosimiz kelyapti. Yemga tayyor, oyoq qo'llari, kallalari chiroyli ekan. Akam, nechi pul bo'ldi novvos? Nechi puldan qaytdi? Mana aka. 26,5 dan qaytibdi. Aka, nechi pul bo'ldi sizga? Bo'g'oz qisir. Mana 20 million 500 ga olishibdi so'ygan. Aka, novvos nechi pul bo'ldi? Nechi puldan qaytdi? 18 million 600 mingdan qaytibdi novvosimiz. Yana uch bosh. Aka, nechi pul bo'ldi uchtasi? Aka, katta novvos nechi pul bo'ldi? 33 million bo'libdi mana shu novvosimiz. Rosa boqadigan ekan, yemga tayyor. Aka, jupi nechi pul bo'ldi novvoslar? 34 million bo'libdi. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Nechi puldan qaytdi? 32 milliondan qaytdi. Qo'ylari 1.55, 1.60 ga yaqin. Nechi pul bo'ldi aka? 13,5 dan bo'libdi mana shu to'rttasi bir joyga. Mashalloh, ko'z tegmasin. 1.60 atrofida bor bo'ylar. Uni bolaga qilib tushdi. Navoz, kattaroq navoz nuqib yubordi. Akam, nechi pul bo'ldi bu? Bo'g'oz qisir. Necha oylik? 8 oylik. Novvosimiz mana shashroq. Nechi pul bo'ldi aka novvos? Sotilmay qaytibdi. Ko'chaga chiqmagan shekilli. Sal sho'xlik qilyapti. Baqqani zo'r novvos. Ko'chaga chiqmagan shekilli. Aka, nechi pul bo'ldi novvos? Non sotilmadi. Aka, nechi puldan bo'ldi bular? 31,5 million so'mdan bo'ldi. Qirg'iz buqalarimiz. Ama bunisi orqasiga angusga chechishgan shekilli. Shvetsiyaga. Aka, nechi pul bo'ldi shvets? Akam bilmasa yalla shopir akallar. Novvos nechi pul bo'ldi aka? 27,5 million bo'libdi novvosimiz. 1.45 atrofida. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Narxini aytgilari kelmadi akam. Nechi pul bo'ldi aka jupi? 12 milliondan bo'libdi. Manzaramiz sayyorlar yakunlab qoldi. Aka-ukalar, videoga like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Qo'llab-quvvatlab tursangiz, Xudo xohlasa bundan zo'r videolar oldinda. Aka, nechi pul bo'ldi ikkitasi? 10 milliondan bo'ldi. To'xtama, chiqmayman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, aka-ukalar. Qo'llab-quvvatlab, videoga like bosib, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Nechi pul bo'ldi aka? Bilmas ekanlar akam. Chu. Yemga tayyor uni bitta tuqqan shekilli chamam bu.